Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar, sizlar bilan navbatdagi onlayn mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Maktabgacha pedagogika arxeologiya fani bo'yicha mashg'ulotni doim birikman. Pedagogika fanlari doktor professor Bekzod Qatshay Xudoyberdiyevich olib boraman. Bugungi mavzumiz 20-asrning 90-yillarida pedagogika arxeologiyaning mustaqil fan sifatida rivojlanish masalasiga bag'ishlanadi. Agar yodingizda bo'lsa, mazkur fan bo'yicha birinchi mashg'ulotimizda pedagogika arxeologiyaning rivojlanish tarixi masalasiga biroz to'xtalib o'tgan edik. Bugun ilmiy fan sifatida rivojlanish bosqichlarini integrativ fanlar nuqtai nazaridan ko'rib chiqib tahlil qilishga harakat qilamiz. Rejamizda 4 masala mavjud. Birinchi masala pedagogik arxeologiyaning rivojlanish zaruriyati bilan bog'liq. Ikkinchi masalamiz arxeologik tadqiqotlarning tavsifi, mavjud muammolar, yechimini topayotgan yo'nalishlar haqida. Uchinchisi rivojlanish bosqichlarini ikkita nazariya mavjud. Birinchi nazariya bu implicit explicit yo'nalish deb qaraladi. Ikkinchi nazariyaning bosqichlari, ya'ni arxeologiyaning rivojlanish bosqichlarining ikkinchi nazariya tarafdorlari latent, kombinatsion, inkubatsion va institutsional bosqichlarga ajratib ko'rsatadi. Mana shu masalalar tahliliga e'tibor qaratamiz. Unda boshladik. Demak, o'sha 20-asrning 80-yillari oxiri, 90-yillarning boshida albatta yangi fan sifatida arxeologiyaning rivojlanish bosqichini boshlab bergan yo'nalish aytish mumkinki, bu professor Nina Vasilovna Kuzminaning nomi bilan hamda professor Aleksey Aleksandrovich Badalyov nomi bilan bog'liq. Albatta, Kuzmina tomonidan o'sha payt man ishlab chiqilgan, yaratilgan bir kitob borki, bu juda katta ahamiyatga ega, umumiy arxeologiya nomi ostida nashr ettirilgan. Albatta, sekin asta arxeologiya fanida ham differentsiyalashuv yuzaga kelganligini ko'rish mumkin. Buni avvalgi mashg'ulotlarimizda o'sha arxeologiyani sohalari haqida to'xtalganimizda aytib o'tganmiz, lekin bugun yana arxeologiya fani rivojlanishda davom etyapti. Buni ayniqsa o'sha ijtimoiy faoliyat arxeologiyasi yoki sport arxeologiyasi kabi yo'nalishlarda o'z aksini topayotganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Arxeologiyaning rivojlanish bosqichlariga o'tishimizdan avval albatta bu bosqichlarni belgilab bergan jihatlarini ko'rib o'tishimiz kerak. Birinchidan, arxeologiyaning rivojlanish bosqichlari o'sha mikromodullarning maqsadlari ularga ajratilgan vaqt bilan belgilanishi. Ikkinchidan, arxeologiyaning rivojlanish bosqichlari o'sha mikromodullarda qabul qilingan o'quv mashg'ulotining tipi va pedagogik usullar bilan belgilanishi. Uchinchidan, ushbu bosqichlar tarkibidagi mikro modullarda qo'llaniladigan masalalarni o'z ichiga oladi va biz mazkur masalalarni shu mikromodul doirasida tahliliga e'tibor qaratamiz. Albatta, arxeologik tadqiqotlarni o'tkazish bugungi kunda respublikamizda urinishlar birinchi mashg'ulotlarimda ham aytib o'tdim, mavjud. Arxeologik yondashuv sifatida deyarli o'zbek ta'limining barcha bosqichlari uchun u maktabgacha ta'limdan boshlab maktab arxeologiyasi bilan bog'liq bo'lgan o'rta maxsus kasblar ta'limi arxeologiyasi bilan oliy ta'limda arxeologik yondashuv qayta tayyorlash va malaka oshirish jarayonlarida arxeologik yondashuvlar bilan xarakterlanadi. Endi albatta, mazkur sohada amalga oshirilayotgan tadqiqotlarni shartli ravishda tabiiy ilmiy yo'nalish, ijtimoiy gumanitar yo'nalish va texnologik yo'nalishga bo'lib umumiy xulosalarga kelish mumkin bo'ladi. Albatta, tabiiy ilmiy yo'nalishda klassik tabiiy fanlarni murakkablashtiruvchi metodologik jihatdan me'yoriy standartlar bilan mustaqil fan sifatida shakllanishiga yo'naltirilgan bo'lganligi uchun ham aynan o'sha arxeologik nuqtai nazardan dalillar, mexanizmlar, qonuniyatlar bilan bog'liqlikda aytaylik, bu arxeologik masalalarni tabiiy qobiliyat, genetik va psixofiziologik qobiliyatlar tarkibiy qismlari sifatida ko'rib chiqishni guvoh bo'lish mumkin. Ayniqsa, psixogenetika, mehnat psixofiziologiyasi tabiiy bilimlar apellyatsiyasi alohida o'rin egalladi tabiiy ilmiy yo'nalishda. Ijtimoiy gumanitar yo'nalishlarda ham albatta mazkur yo'nalishda asta-sekinlik bilan arxeologiyaning maxsus obyekti va uslublari paydo bo'ldi. O'sha arxeolog shaxs bilan bog'liqlikda, shu bilan birgalikda kasbiy tuklik, ya'ni professionalizm bilan bog'liqlikda, ijod bilan bog'liqlikda, salohiyat, ya'ni potensial bilan bog'liqlikda, gerontologiya masalalari bilan bog'liqlikda ijtimoiy gumanitar yo'nalishlarda ham ontologik ahamiyat kasb etayotganligini arxeologiyani ko'rish mumkin. Texnologik yo'nalishda endi albatta o'sha gumanitar bilimlarning o'sib borishi texnologik
tomondan ham pedagogik akmeologiyani texnik qoidalar bilan boyib borishga olib keldi. Ayniqsa bu ergonomika bilan, ya'ni o'sha biror bir sohada faoliyat yuritish uchun shart-sharoitlarni, mavjud belgilangan me'yorlarga mos sharoitlarni mavjud bo'lishini talab etadigan yoki texnik fanlarning inson parvarlashuvini kuzatiladi. Masalan, bionika, sotsionika, sinergetika, zamonaviy praksiologiya, amaliy fan sohasi sifatida praksiologiyani rivojlanishini ko'rish mumkin bo'ladi. Mana bu o'sha aytaylik pedagogik innovatsiya, psixotexnika yoki imijologiya bilan bog'liq fan sohalarida buni yorqin namunalarini ko'rish mumkin bo'ladi. Albatta, akmeologiya fanining rivojlanishi ikki bosqichda qarash mumkin bo'ladi. Birinchi bosqichda birinchi nazariya tarafdorlar uni rivojlanish bosqichlarini implisit, eksplisit hamda refleksiv bosqichlarga bo'lishadi. Implisit bosqich inson taraqqiyoti haqidagi tasavvurlarni falsafiy, pedagogik, tarixiy, madaniy jihatlarni umumlashtirish hisoblanadi. Bu bosqichda asosiy e'tibor nazariy, metodologik muammolarga qaratiladi. Eksplisit fanning mustaqil fan sifatida shakllana boshlashida albatta har bir fanning maqsadi, vazifalari, obyekti, predmeti bo'lishi kerak. Bu borada hali akmeologiya fani rivojlanishda to'g'ri obyekti, predmeti, umumiy va maxsus metodologiyasi ma'lum bir darajada rivojlangan, lekin hali eksplisit davrami davom etyapti. Refleksiv bosqich akmeologik tadqiqotlar natijalarining tahlil qilinishi, baholanishi, boshqa fanlar tarkibidagi o'rni va ahamiyati, akmeologiyaning differentsiatsiyalashuvi va integratsiyalashuvi xususiyatlari refleksiv bosqichga doir deb qarashadi. Bu birinchi nazariya tarafdorlarining akmeologiya rivojlanishini bosqichi bo'yicha yondashuvlari hisoblanadi. Ikkinchi nazariya bo'yicha akmeologiya 3 emas, 4 bosqichda rivojlandi va rivojlanmoqda deb qaraladi. Birinchi bosqichi latent, bu bosqichda zaruriy akmeologik bilish jarayonining shakllanishi uchun madaniy va ilmiy manbalar shakllangan. Nominatsion bosqich akmeologik bilimlarga ehtiyojning shakllanishi va akmeologiya atamasining paydo bo'lishi bu haqida ma'lumot berganmiz. 1928 yilda rus olimi Ribnik tomonidan atamaning fanga kiritilganligini. Inkubatsion bosqich fanning, demak, o'sha obyekti, predmeti, bahs munozara doirasi, nazariy va amaliy akmeologik tadqiqotlarning o'tkazilganligi bilan bog'liq. Va 4-chi bosqich institutsional, bu akmeologiyani mustaqil fan sifatida shakllanib, turli tuzilmalarning paydo bo'lishi bilan bog'liq hisoblanadi. Kadrlarning, akademiyalarning tashkil etilishi bunga misol bo'la oladi. Umuman akmi mazmunida inson rivojlanishining quyidagi omillari o'z ichiga olishini ham ta'kidlab o'tishimiz kerak, chunki keyingi mashg'ulotimizda mazkur masalaga kengroq to'xtalamiz. Demak, akmi mazmunida inson rivojlanishining 4 aloqada omili tahlil qilinadi. Dunyoqarash bilan bog'liq, shaxs rivojlanishi, shaxsning xulq-atvor me'yorlari bilan bog'liq hamda shaxsning rivojlanishiga qo'yiladigan talablarni tasdiq qilish bilan bevosita bog'liqligini e'tirof etib o'tish lozim. Mashg'ulot yuzasidan nazorat savollari va foydalaniladigan mustaqil o'qish uchun adabiyotlar ro'yxati taqdimotda keltirilgan. Mashg'ulotni shu joyda yakunlab turamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.